Assalomu alaykum. Kech bo'lganiga qaramasdan, kar kar qilmasdan, ismingiz nima? Abdushukur aka kelibdilar. Mana shu mega burgerni 15 minutda tiqib yuboraman deb. Bilmayman, qo'llaridan keladimi, yo'qmi, lekin layklarni ayamasanglar, videoni davomida ko'ramiz nima bo'lganini. Bafana apha amathole akonina azodlani umngushunga awuthathephi endlini kaka. 13 minutda bo'ldi. To'ydim, qornim to'ydi deb to'xtatdilar aka. Aka, bir og'iz. Mazasi qanaqa ekan? Yaxshimi? Hech nima qo'shilmagan. Bu nonni kichkina burgerni yegansiz. Xuddi shunaqami? Shunaqa. O'zgarishlar? Mazaliroq. Даже bu mazaliroq. Так что kommentariyada kar kar qilib, mani gaplarimni ag'dar to'ntar qilib, bir-biring bilan urushmanglar, undan ko'ra mana shu yerga kelib o'zinglarni ko'rsatib beringlar. Chunki mayli. Nima bo'lganini aytmay qo'ya qolaman. История qo'ya qolsin. Так что karralamaymiz deb kelib o'zimizni ko'rsatyapmiz.